Yozuv daftarini ali ham ushlab turgan o'quvchi kasalxonaga olib kelindi. O'tgan hafta bir necha maktabga yaqin joylashgan hukumat binosining tashqarisida toliblar tomonidan uyushtirilgan portlashlar oqibatida o'nlab bola ham yaralandi. Ziddiyatlar girdobida qolgan bu maktab o'quvchilari sinflariga qaytmoqda. Ammo ular ali ham o'zlariga kela olishmagan. Bundan eng ko'p o'quvchilar jabr chekishadi, chunki yosh. Ularning o'qigisi oliy o'quv yurtlariga borgisi keladi. Ammo portlashlar yuz bersa, xayollar faqat shu bilan bo'lib qoladi. Qancha o'qitmaylik, hech narsa yodlarda qolmaydi. This is a difficult one. What about this one? Umbrella. 7 yoshli Tayyib portlashdan bir hafta o'tib, birinchi marta maktabga qaytgan. O'g'lim 3 kecha uxlamadi. U qo'rqib sarosimaga tushardi. Biz unga hozir hamma narsa yaxshi deb aytardik. Ammo u yana ham uxlashga qodir bo'lmasdi. U nizolar nimaligini biladimi? Unga bu haqda aytib berganmisiz? Uning yoshini o'ylab imkon qadar bu haqda gapirmaslikka harakat qilamiz. Agar Taliban atrofda yuz berayotgan ishlar haqida aytadigan bo'lsam, qo'rqib qoladi. Faqat yaxshi narsalar haqida gapiramiz. Urushlar bo'ladi, ammo baribir tugaydi. Hali yoshsan, butun kelajaging oldinda deymiz. O'g'lingiz bu haqda so'raydimi? Ha, juda ko'p savol so'raydi. Nega hujum qilishadi deydi. Televizion orqali ko'rib qolsa, nega muncha ko'p qon to'kishadi deya qayg'uga botib qoladi. Oradan bir necha kun o'tmay, Afg'oniston sharqida toliblarning boshqa bir hujumida ham yanada ko'proq o'quvchilar jarohatlanishdi. Afgan children urushlarda hammadan ko'proq afg'on bolalari azob chekmoqda. O'tgan yili 900 dan ortiq bola o'lgan. Bu rekord darajada ko'rsatkich. Bunda faqat toliblar aybdor emas. Bu Elman viloyatidagi darbadar oilalarning jamlog'i. Ularning aksariyati Amerika va Afg'on hukumatı kuchlari tomonidan amalga oshirilayotgan tinimsiz havo hujumlaridan qochishmoqda. 8 yoshli Madina portlashda qisman ko'r bo'lib qolgan. O'shandan beri maktabga bora olmaydi. Otasi unga nima deyishni bila olmaydi. Bomba portlaymi yoki havo hujumi bo'ladimi? Men faqat bu yaqin orada tugaydi deb aytaman. Men unga haqiqatni aytmayman. O'lgan odamni tirik deb aytish qiyin, lekin yana nima qila olaman? Kobulda esa maktab darvozasida qurollangan qo'riqchi bor. Tinchlik muzokaralarida qatnashayotgan barcha tomonlar insoniy talafotlarni kamaytirishga harakat qilishlarini aytishmoqda. Bundan eng ko'p afg'on bolalari foyda ko'rishi shubhasiz.